Va faqatgina teshik bilan ishlanadi degan gap bor edi. Mana qaranglarda, bu yerda butun boshli toz osti mushaklarda. Bu yerda faqat nima emas, mana qarang, мочевой пузырь bor, кишка lari bor, fastsiyalari bor, шейка матка bor, hammasi, venalar, bular hammasi borda, tushunyapsizmi? Mana arteriyalar, прямой кишка lar, мочеточник, крестцовая связка, маточная артерия и вена, сухожилие, околошеечное кольцо lar, hamma hammasi bor, лобкошеечная fastsiyalar и уретра лобковая. Ko'rasizlar, mana bu bizani oldi qovuq sohamiz bo'lsa, bu yog'i уже bizani orqa tarafimiz, ya'ni прямой крестец tarafimiz. Ko'rasizmi? Mana bu bizani шейка miz. Bu мочевой пузырь уже. Mana bu мочевой пузырь, bu шейка, bu esa orqa teshigimiz, orqa ichagimiz. Shularni mana hammasini o'qiymiz. O'qimagan narsam yo'q, bu oddiy narsa emas mana.